Assalomu alaykum qizlar, yaxshimisizlar? Qizlar, narsalarim kelgan. Hozir nalichidagilarimni hammasini obzorga bermoqchiman. Qizlar, nalichida Anjo pudralaridan bor, narxi 65 ming so'mdan. Keyin parfyumli qo'l kremlarimizdan bor. Jigod brendiniki har xil gullarning hidligidan bor. Buni narxi 35 ming so'mdan. Bu 50 milligram. Keyin 100 milligrammlik Farmstay qo'l kremlarimizdan ham bor. Buni ham narxi 35 ming so'mdan. Endi qishda, kuzda bilasizlar, ko'pchilikning qo'llari yoriladi, namlik talab qiladi. Maza qilib ishlasangiz bo'ladi, yumshoq qilib qo'yadi qo'llaringizni. Keyin kurt dorilarimizdan ham bor. Ichida narxi 35 ming so'mdan bo'ladi. Ham buni butun oila a'zolari bemalol ichsa bo'ladi. 3 yoshdan keyin qari ota, buvi, buvalarimizgacha bemalol ichsa bo'ladi qizlar. Bundan ham bor. Keyin tushlarimizdan Farmstayni Princess tushidan bor. Nalichida keyin Italianskiy Manifest tushidan bor. Keyin Clio'ni tushidan ham keldi qizlar. Bilasizlar, Clio'ning narsalari juda ham sifatli bo'ladi, ham qimmat bo'ladi, lekin tushlari arzon narxda kelgan. 60 ming so'm. Bu ham 60 ming so'm. Buni narxi 50 ming so'm. Keyin bundan ham bor, kiprik o'stiruvchi serum. Buni ham narxi 60 ming so'm qizlar. Keyin nimadan bor? Centella brendini mini naborchasidan. Bu faqat bu yerda nimasi mini? Kremi 15 milligram, lekin serumi 30 milligram. Ikkalasining narxi 120 ming so'm qizlar. Yaxshi narxda kelgan, olsanglar bo'ladi. Keyin mislarimizdan bor. Buni ikki xil hidligidan bor. Overflow'dan, keyin Ivory Music'dan bor. Buni ham hidi juda ham yaxshi. Ayniqsa mana busi o'zim maza qilib ishlatyapman shuni. Narxi 135 ming so'mdan qizlar. Keyin mana bunaqa setlarimizdan keldi. Centella brendiniki. Buni bilasizlar, ichida nimasi bor? Demkasi, katta hajmlik va gidrofilli maslasi bor. Narxi 250 ming shunaqa edi buni narxi. Keyin Dr. Circle'nikidan bor. Buni narxi 235 ming so'm qizlar. Bunda ham xuddi shunaqa gidrofilli masla va penka. Ikkalasidan ham nalichida bor. Bemalol zakaz bersanglar bo'ladi. Keyin maskalarimizdan kelgan bu kanaka maska, shunaqa kollagenlik maska Medipildan yuzingizga surasizlar, keyin plyonkadek bo'lib qoladi, yuzlarni kollagen bilan to'yintiradi, lifting effekt beradi, poralarni qisqartirib beradi qizlar. Bundan ham bor nalichida. Keyin gidrofilli maslalarimizdan Roundlab'nikidan bor. Gidrofilli balm Hemishnikidan bor. Roundlab'niki 190 ming so'm, Hemishniki 160 ming so'm. Keyin Anuani gidrofilli maslasidan ham bor. Buni narxi 190 ming so'm. Centella'niki yarim qo'ygan. Bundan ham bor. Keyin Dr. Circle enzim pudrasidan bor va Dr. Kupu enzim pudrasidan bor. Dr. Kupu 130 ming so'm, Dr. Circle ham 130 ming so'm qizlar. Keyin Anuani enzim pudrasidan ham bor, 195 ming so'mdan. Intim oqartiruvchi kremdan ham bor, narxi 100 ming so'mdan buni. Rona CC kremdan ham bor, narxi 150 ming so'm. Keyin Dalva nima desidan kelgan. Mistadan ham bor. Bu 100 milligramligi narxi 185 ming so'm. 50 milligramligini olganda 100 milligramligi ancha arzonga tushadi. Keyin Ecladoni oqartiruvchi toneridan ham bor. Bu safar Ecladon narsalari kelgan, lekin biroz qimmatroq. O'tgan safarga sotganimga qaraganda zakaz bersanglar bo'ladi. Anuani nimasidan ham bor? Peach toneridan ham bor. Narxi 210 ming so'm. Keyin Medipilni peptidlik toneridan ham bor. Ajinlar uchun narxi 155 ming so'm. Keyin Selmax toneridan ham bor. Buni narxi 160 ming so'm. Bilasizlar, juda ham quruq yuzlar uchun ayniqsa juda ham yaxshi. Keyin Medipilni bu ajinlar uchun toneridan ham bor. Buni narxi 160 ming so'm. Aksessuarni oqartiruvchi Glow toneridan ham bor, dog'lar uchun. Keyin Anuani oqartiruvchi keramidlik Rice toneridan ham bor. Bu ham dog'larga yaxshi. Aksessuar
170 ming so'm, anva 220 ming so'm qizlar. Keyin nimadan kelgan? Green tomatoni serum ampulasidan kelgan ikkalasi. Buni narxi donaga 110 ming so'mdan. Naborni o'zini olaman desangiz, nabor 200 ming so'm. Grammi 30 milligramdan bo'ladi buning ichida. Merikitni vitaminlik serumidan ham bor. Buni narxi 160 ming so'm. Keyin qizlar vitanol nimasidan kelgan? Medipilni vitanol ampulasidan kelgan. Tarkibida niasinamidi bor, 20%, retsinali bor va vitaminlar kompleksi bor. Ham ajillaga ishlaydi, ham dog'larni ochartiruvchi juda ham zo'r serum. Narxi 180 ming so'm qizlar. Bemalol zakaz bersanglar bo'ladi. Ayniqsa hozir endi bu yog'i salqin tushgan, kuz, qish mazza qilib ishlatasizlar dog'laringizga ayniqsa. Keyin Manyona bifida kikalik tinchlantiruvchi, yallig'lanishga qarshi serumidan ham nalichida bor, 50 milligram. Narxi 160 ming so'm. Keyin Key Secretni retinallik va qora jenshinlik serumidan ham kelgan. Bu ham xuddi shunaqa, ham ajillaga, ham dog'larga ishlovchi serum hisoblanadi. Yuzni ancha yashartiradi qizlar. Buni narxi 200 ming so'mdan. Keyin Axisfy'ni Dark Spot Correction serumidan ham bor nalichida. Buni narxi 145 ming so'm. Selimax'dan ham bor. Bu ham xuddi shunaqa dog'larga ishlovchi serum hisoblanadi. Buni ham narxi 160 ming so'm. Xuddi shuni kremidan ham kelgan qizlar. Kremini narxi 145 ming so'm. Keyin qizlar melatonin kremidan keldi nalichida. Bemalol zakaz bersanglar bo'ladi. Bu kanaka krem. Aytib o'tganimdek narigi videolarimda buni faqat o'zini ishlatasizlar. Yonida qo'shimcha toner, serum, unaqa narsalar shart emas. Ko'pchilik so'rardi, "Bundan dog'ga bitta narsa bering." Kimdadir qurubi yetmaydi, hammaning sharoiti har xil. Shunaqa deb so'rashardi. Shunaqa klientlarim uchun faqat shu kremni o'zi ishlatiladi. Faqat kechqurun ishlatiladi. Faqat shu dog' bor joylarga yubka qilib suriladi va kunduzi SPFni yaxshilab surish shart. Kunduzsiz SPF umuman yurish mumkin emas. Hatto uyda yursa ham SPF surish kerak. Juda ham kuchli dog'larga ishlovchi krem hisoblanadi. Ayniqsa endi bu yog'i qish, sovuq, maza qilib ishlatsangiz bo'ladi. Faqat kechqurun ishlatiladi, kunduz ishlatilmaydi. Buni ham xuddi shu ishlatilishi retinondaqada qizlar. Bilasizlar 1% retinolni qanaqa ishlatish kerak? Buni ham xuddi shunaqa yubka qilib suriladi, faqat kechqurun, ayniqsa faqat shu dog'i bor joylarga suriladi, boshqa joylarga surish shart emas. Surilmaydi-da boshqa joylarga qizlar. Keyin nimadan boya shuni serumini ko'rsatdim. Buni mana kremi ham keldi. Kremidan ham nalichida bor, zakaz bersanglar bo'ladi. Keyin Medipilni ajinlovchi Peptid Tox kremidan ham nalichida bor. Buni narxi 100 qanchadir edi. Esimda yo'q vitanol narxi, lekin buni narxi 160 ming so'm. Keyin bu melatonin kremining narxi 210 ming so'm. Faqat bitta o'zini olib maza qilib ishlatsangiz bo'ladi dog'laringizga. Keyin ajillaga, yuzni yashartirishga, namlantirishga krem so'rayotganlar uchun Dr. G qizlar haqiqatda ajillaga juda ham yaxshi yordam beradi. Juda ham yaxshi otsifga olyapman shu kremni. Yuzni yashartiradi, zo'r namlantiradi. Bundan ham nalichida bor. Buni 50 milligram plus 15 milligramligi ikkalasi 210 ming so'm. Keyin Snow White kremidan ham bor, oqartiruvchi 160 ming so'm. Dark Spot Correction Glow kremidan ham bor. Bu quruq yuzlarga ayniqsa yaxshi, dog'lar uchun ishlovchi krem. Buni narxi 155 ming so'm. Selmax'ni boosteridan ham bor. Narxi ham 155 ming so'm. Keyin qizlar Melaban kremidan ham bor. Narxi 170 ming so'm. Bilasizlar, bu ham dog'larga yaxshi ishlovchi krem hisoblanadi. Keyin Pure Milk Anjodan oqartiruvchi krem.
namlovchi va oqartiruvchi ham biroz yuzga oq nima desam, yuzda oqarib, yuzni biroz oqartirib ham turadi. Keyin Merikitni vitamin C'lik kremidan ham bor. Narxi 160 ming so'm, Pure Milk 100 ming so'm qizlar. Keyin Medipilni Peptid Tox kremi 150 ming so'm, bu ham achillaga. Shibatani 2 xildan ham bor, arzon variantidan bor. Bu 75 ming so'm, Nature Republicnikidan bor. Bu 140 ming so'm. Oyoq kremlarimizdan ham bor nalichida. Buning narxi 30 ming so'mdan qizlar. Keyin Anvani keramiklik judayam yaxshi namlovchi kremidan kelgan. Judayam chuqur namlab beradi, ham himoya baryerini tiklab beradi. Ayniqsa endi bu yog'iga ko'pchilik retinol ishlatadi. O'sha payti retinol bilan birga ishlatishga judayam yaxshi, chunki retinol terini yupqalashtiradi. Retinolni kechki payt ishlatsangizlar, buni kunduzi namlantirishga, o'sha baryerni mustahkamlashga qo'shimcha ravishda ishlatsanglar bo'ladi. Judayam yaxshi krem. Keyin Key Secretni ko'z kremidan ham kelgan. Bu xuddi shunaqa kollagen va retinoli bor tarkibida, ham dog'larga ishlaydi. Ko'z nima desam, ko'z atrofini ham ko'pchilikning ko'z atrofi qoraygan bo'lishi, o'sha ko'z atrofini ham oqartiradi, ham ajinlariga yaxshi yordam beradi. Qizlar, buni ham narxi 100 ming so'm. Buni narxi 135 ming so'm qizlar. Hanyul ko'z kremlarimizdan ham kelgan. Hanyul ham judayam sifatli brend. Narsalari ham judayam sifatli hisoblanadi. Koreyaning o'zining ichki mahsuloti hisoblanadi. Umuman eksportga ishlatilmaydi. Buning narxi 100 ming so'mdan. Keyin Medipilni Cell Toxin ko'z kremidan ham bor. Narxi 150 ming so'mdan, ajillaga ishlatuvchi bu ham. Keyin Dalbani SPF-dan bor Tone Up. Eng sifatli SPFlardan, narxi 210 ming so'm bitta donasini. Keyin Selmaxni SPF-dan ham bor, yog'li yuzlar uchun SPF-dan bor. Buni narxi 130 ming so'm. Keyin hozir mana bu Surmedik SPF-dan bor. Buni narxi 100 ming so'm qizlar. Buni arzon narxida berib yuboraman skidkada. Keyin Beauty of Chosen SPF-dan bor. Buni narxi 155 ming so'm. Keyin buni nimasidan ham bor edi? Yana bu yoqda ham bor ekan bu SPF-dan. Bu Aspasia byudjetli SPF-dan ham bor, tonaplik. Bu narxi 60 ming so'm. Keyin nimadan ham bor? Jivitadan ham bor. Bu ham narxi 60 ming so'm. Medipilniki bor. Quruq yuzlarga ayniqsa judayam zo'r SPF, 50 milligramligi 120 ming so'm. Keyin Goodal SPF-laridan bor, tonaplik. Bilasizlar, bu SPF ham judayam yaxshi, judayam sifatli SPF, 130 ming so'm. Keyin Accessoirniki bor, 160 ming so'mdan qizlar. Keyin yog'li yuzlar uchun Roundlab SPF-dan bor. Buning narxi 130 ming so'm. Keyin Roundlabni quruq yuzlar uchun hamma yuzga tushuvchi kollagenlik SPF-dan ham bor. Buning narxi 140 ming so'm. Keyin Roundlabni Tone Uplik SPF-dan bor qizlar. Bu narxi 155 ming so'm. Butun oilaviy ishlasa bo'ladigan SPF, 120 milligram, 120 ming so'm. Mana bu yoqda ham bor ekan, bu Beauty of Chosen'ni ko'k SPF. Bu shunga ikkilab qoldim. Chunki men ikkalasini taxlagandim-da, bu nariyoqda ko'rmaganimga to'g'risi nima qildim. Bu ikki xil SPF-imizdan ham nalichida bor. Hozir ikkalasining ham narxi 155 ming so'mdan. Keyin Dr. Circle'ni SPF-larini hozir skidga qo'yganman. Hammasi 75 ming so'mdan qizlar. Bular ham, keyin bu ham hammasi 75 ming so'mdan. Keyin nimadan ham bor qizlar. Bu penkalarimizdan ham keldi nalichidaga, narxi 170 ming so'mdan. Roundlab penkasi bor, 110 ming so'm. Anvani penkasi bor. Anvani penkasidan ham bor, 140 ming so'mga qizlar. Keyin Accessoirni
Masdan ham bor, penkasidan ham bor. Buni narxi 130 ming so'm. Snow White oqarib turuvchi penkasidan bor. Buni narxi 140 ming so'm qizlar. Keyin Green tomatoni po'ralarni qisqartirib turuvchi penkasidan kelgan, narxi 110 ming so'm. Bu roundlapni kollagenlik penkasidan bor 130 ming so'm. Erkaklar uchun roundlap penkasidan ham bor 120 ming so'm. Yog'li yuzlar uchun roundlap penkasidan bor. Buning narxi 110 ming so'm. Numbuzin penkasidan keldi, bundan ham bor. Keyin Manyoni penkasidan ham bor. Bularning narxi 120 ming so'mlar. Medview brendini penkasidan ham bor qizlar. Budjetni penka so'raydiganlar uchun narxi 60 ming so'm. Keyin nimalarimizdan bor? Lactafit'dan bor. Nalichida 250 ming so'm 2 oyligi. Keyin Gyol kollagenimizdan bor 180 ming so'm. Lactafit sarig'idan ham bor. Buni narxi 160 ming so'm. Bu sarig'ini ichida 50 ta bo'ladi, pushtisini ichida 60 ta bo'ladi. Keyin qizlar Lactafitni yashildan ham bor. Bu sahar, qandli diabet kasalligi borlar uchun. Keyin biotinimizdan ham bor. Bu soch to'kilishi. Keyin slim kollagenimizdan ham nalichida bor. Bu kollagendan ham hammasidan, hozir bu yerdagi kollagenlardan hammasidan nalichida bor qizlar. Bemalol zakaz bersanglar bo'ladi. Savollaringiz bo'lsa Telegramdan yozinglar qizlar.